Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Eng so'nggi o'zbek va jahon futboliga oid xabarlar aynan shu yerda bo'ladi. Videoga like bosing hamda o'z fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring. Ha, aytgancha, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Biz esa boshladik. Buffon PSG'dagi yulduzlarni ko'rib, ularni Juventusga ko'chirsangiz, ketma-ket 4 marta Yevropa Chempionlar Ligasini yutishadi deb o'ylagandim. Gianluigi Buffon PSG'ning 2018-yildagi tarkibi haqidagi taassurotlarini gapirdi. Men darhol ajoyib iqtidorli futbolchilarni ko'rdim, Juventusdan kelgandim. U yerda ham kuchli futbolchilar bor edi, lekin PSG'ga kelgach, mamma mia, agar siz bu futbolchilarning barchasini Turinga ko'chirsangiz, Juventus ketma-ket 4 marta Chempionlar Ligasini yutadi dedim. Har doimgidek ijobiy va salbiy tomonlar bor edi. Mbappe, Verratti, Neymar, Silva, Marquinhos ajoyib o'yinchilar va ular qanday qilib haligacha Chempionlar Ligasida g'alaba qozona olishmaganiga hayron bo'lgandim. Bu tushunarsiz tuyuldi. Ammo keyin bunday ko'p sonli yulduzlar bilan yuzaga keladigan ma'lum dinamika aniq bo'ladi. O'sha mavsumda kiyinish xonasida yaxshi atmosfera bo'lganiga qaramay, qiyinchiliklar paydo bo'ldi dedi parijliklarning sobiq darvozaboni. Assalomu alaykum do'stlar. Sofsado internet magazinida soqol chiqaruvchi, simartiruvchi, ozdiruvchi va kecha qurtdan davolashga, prostata shamollashdan davolovchi mahsulotlar va ichki organizmdagi kasalliklarimizga shifo bo'luvchi mahsulotlarimiz bor. Bu mahsulotlarni xarid qilmoqchi bo'lsangiz, Sofsado internet magazinining do'konlariga tashrif buyuring. Moskvada metro avtozavodskaya, Sankt-Peterburgda seminar xulosh. Agar sizlar Rossiyada boshqa shaharlarda bo'ladigan bo'lsangiz, через pochta orqali ham yetkazib beradi. Videoning ostida nomerlarimiz bo'ladi, shu nomerlarga aloqaga chiqishingiz mumkin. Barcelona Alonso'ni bosh murabbiylikka olib kelish Real'ga zarba bo'ladi deb hisoblamoqda. Barcelona Real'ning sobiq futbolchisini bosh murabbiy etib tayinlashi mumkin. Avvalroq Xavi mavsum yakunida Kataloniya jamoasi bosh murabbiyligidan ketishi ma'lum bo'lgandi. Diario Sport xabariga ko'ra, Xavi o'rniga nomzodlar ro'yxatida Bayer ustozi Xabi Alonso ham bor. 40 yoshli mutaxassis Barcelona direktorlar kengashining ayrim a'zolari uchun favorit bo'lib turibdi. Barsa Alonsoning tayinlanishi Real'ga zarba bo'lishini hisobga olmoqda, chunki ispaniyalik mutaxassis Madrid klubida 5 mavsum o'ynagan. Alonsoning xizmatlariga boshqa klublar, jumladan Liverpool ham qiziqish bildirmoqda. Kataloniyaliklar raqiblardan oldin murabbiyga taklif yuborish variantini ko'rib chiqishmoqda. Jude Bellingham, Kylian Mbappe va Erling Haaland 2024-yilgi oltin to'p uchun ehtimoliy nomzodlar reytingi yangilandi. Britaniyaning Goal nashri oltin to'p uchun favoritlar reytingini yangiladi. Unga ko'ra 2024-yilgi sovrin uchun Real futbolchisi Jude Bellingham asosiy da'vogar bo'lib turibdi. PSG vakili Kylian Mbappe 2 o'rinda bo'lsa, Manchester City forvardi Erling Haaland kuchli uchlikni yakunlab bergan. Oltin to'p 2024 uchun da'vogarlar reytingi quyidagicha ko'rinish olgan: Jude Bellingham, Kylian Mbappe, Erling Haaland, Harry Kane, Phil Foden, Rodri, Muhammad Saloh, Vinicius Junior, Antoine Griezmann, Lautaro Martinez, Julian Alvarez, Bukayo Saka, Bernardo Silva, Rodrigo, Declan Rice, Alvaro Morata, Cristiano Ronaldo, Kevin De Bruyne, Florian Wirtz, Lionel Messi. Babayan Yusufning xatosi Benzemasiz al-Ittihod va raqibni nimaning evaziga mag'lub etish mumkinligi haqida gapirdi. Bugun Namanganning Navbahor klubi Osiyo Chempionlar Ligasining nimchorak final doirasida al-Ittihodga qarshi maydonga chiqadi. Mazkur bellashuv oldida lochinlar ustozi Samvel Babayan matbuot anjumanida ishtirok etdi. Quyida uning o'yin oldi fikrlari bilan tanishib chiqishingiz mumkin. Osiyo Chempionlar Ligasining har bir o'yini muhim. O'tgan mavsum futbolchilar, murabbiylar shtabi va rahbariyat o'z ishini yaxshi bajardi. Buning oqibatida Osiyo Chempionlar Ligasi play-offiga yo'l oldik. Bir yil avval hozirgi o'rnimizni faqat orzu qilardik. Hozir buni reallikka ko'chirdik. Ertangi o'yinda hamma o'zbekistonlik muxlislar Navbahorga muxlislik qiladi. Raqibga kelsak, Al-Ittihod katta tarixga va Osiyoda o'z o'rniga ega. Bundan tashqari raqibda tayyorgarlik borasida ham ustunlik bor. O'zimizga kelsak, mavsumga tayyorgarlik ko'rdik va bir necha o'rtoqlik uchrashuvlarda ishtirok etdik. Shunday bo'lsa-da birorta rasmiy o'yinlarda ishtirok etmadik. Al-Ittihod kabi kuchli ijrochilari bor jamoaga qarshi tartibli o'yin va muxlislarning qo'llab-quvvatlashi orqali natija qilishimiz mumkin. Ochig'ini aytsam, jahon darajasidagi yulduzlarning biz bilan o'ynashi katta tarix va futbolimiz ommalashishi uchun muhim faktor. Albatta, biz Neymarning Al-Hilol bilan Namanganga kelishini istagandik.
Neymar bor paytda biz safarda durang o'ynagandik. O yo'qligida esa mag'lub bo'ldik. Benzemaning ham kelishini xohlagandik, afsuski u yo'q. Biroq Karimsiz ham raqib kuchsiz emas. O'tkir Yusupov rekashet orqali gol o'tkazib yubordi, u to'g'ri pozitsiya tanlagandi. Biroq unga bog'liq bo'lmagan jihatlar ham bor. O'sha uchrashuvni eslasak, u 2 ta penaltini qaytarganini e'tirof etish kerak. O'tkir top darajadagi darvozabon va terma jamoamiz lideri. U yaxshi kayfiyatda va ertangi o'yinga tayyor. O'zimizning eng yaxshi o'yinimizni ko'rsatishimizga harakat qilamiz. Osiyo Chempionlar Ligasi play-off o'yini bu tarix va juda muhim. Raqibni qanday faktorlar orqali mag'lub etishimiz mumkin? O'yinni nazorat qilish, tartib va muxlislar. Ertangi uchrashuvga qanday strategiya tanlashimiz haqida esa keyinroq bilib olasiz. Laziz Mirzayevga Rayo Vallecano qiziqish bildirmoqda. Lokomotiv klubi yarim himoyachisi Laziz Mirzayevga Ispaniyaning Rayo Vallecano jamoasi qiziqish bildirmoqda. Hozirda ushbu klub tizimida 2 ta futbolchimiz harakat qilmoqda. Rayoning D jamoasida 20 yoshli Hasan Atqamov to'p tepayotgan bo'lsa, 19 yoshli Islom Kenjaboyev C jamoasi asosi hisoblanadi.